Ko'p bir unga nisbatan juda ham bir yomonlik qilishga harakat qilib ko'rishardi. Bir ikki marta ijtimoiy tarmoqlarda bir juda ham yomon gaplar yozishibdi-da. Topdik shu bolani. Topib oldiga bordik. Ozgina so'rashib, murojaat etdiki, "Men taniysizmi?" dedi. "Ha, taniymansiz. Siz mana bunaqa mashhur odamsiz." "Yo'q, umuman meni taniysizmi?" dedi. "Taniyman, siz juda ham yaxshi insonsiz. Hech sizni qalbingizni og'ritganmanmi?" dedi. "Yo'q" dedi. "Siz omonatingizni olib bermaganmanmi?" dedi. "Yo'q" dedi. "Bo'ldi, salomat bo'ling" dedi. Yo'q, u inson o'zi o'tdan qanaqa chiqib ketganini bilmay qoldi. Chunki yomon ham gapirmadi-da. Shu ikki og'iz prosta bilmoqchi bo'ldi. Shu inson shu darajada meni qoralab yozibdi. Meni yomonligim teganmikan, men